hurmatli yurtdoshlar taraqqiyot strategiyasi markazi yangi o'zbekistonning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi prezident farmoni loyihasi keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yilganini e'lon qiladi unda inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini taraqqiyotning eng asosiy va zarur shartiga aylantirish milliy iqtisodiyotni rivojlantirib uning o'sish sur'atlarini zamon talablari ta'minlash adolatli ijtimoiy siyosat yuritish inson kapitalini rivojlantirish ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash umumbashariy muammolarga milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda yechim topish xavfsizlik va mudofaa salohiyatini kuchaytirish ochiq va pragmatik faol tashqi siyosat olib borishga qaratilgan yettita ustuvor yo'nalishdagi muhim masalalar o'rin olgan taraqqiyot strategiyasi markazi siz azizlardan yangi o'zbekiston taraqqiyot strategiyasi loyihasining muhokamasida faol ishtirok etib takliflaringizni markazimizning maxsus 2022-2026.strategy.uz yoki hukumatning regulation.gov.uz portallari orqali bildirishingizni so'raydi yangi o'zbekistonni birgalikda barpo etishdagi imkoniyatingizdan foydalaning